Ayamga dadam ham Bo'shalib kelsa kelib olib, eshik o'tiryapti. Dedi. Siz eringiz tashlab ketadiganga o'xshab kelgan. Ha, yo'q, men 2000 deysizmi? Kelmaganiga qo'ymaydi. Bu shunaqa bu. Onam ham O'tkazib, mehmon Kelib qilib, yana u ham o'tirib, onasi ham shunaqa. Onasi bilan bir xil. Oxiri turing, keting dedi. Akam вообще teskari. Kelinimizni Ha. qilmaydi. Onasi bilan bir xil. O'tirmaganiga qo'ymaydi, turmaganiga qo'ymaydi. Shunaqada ketdi. Ayaz davlat. O'g'illarni rosa azoblar. O'g'illarni rosa azoblar. Rosa azoblar. Va ustidan pullar sochtirishdi. Boshqa olib sochib turishdi, gullar Gullar berishdi. Gulnoza opamga keyin sen ham bolalarim ketadi, men qolaman desa, sen ketaversang nima qilaman, bolalaring qolsin. Bilasiz, Salonda qilib yuribman. Kecha arafaga aya keling osh qilaylik dedi. O'rtog'im marojasini mana rosa qiladi. Bloger. Jamila bloger boshladi. Bunda Telegram yo'q. Tashlolmaydi. Men tashlayman. Kerakini bilib qolsam, sharmanda bo'lib qolasan. Yo'q, ishtaha. Hali kulib qol. Man yo'lda yursam, eri bilan chiqib keladi, shu. Yaxshi qiz bo'lmasam bu aytaveradi. Bismillahirrohmanirrohim. И onasi мороженое deb o'ylamanglar. Bu мороженое emas ekan. Bunaqa u. Tekshiringlar. Kremmi? Kremida. Pankekini men yaxshi ko'raman. Nimalik shokolad.